Bu itni turishiga like bossangiz arziydi, kommentlariga ответ komment yozsangiz arziydi. Kommentga bo'lsa ketdik. It og'ayni, man senga ishonaman, qutqar mani. It aytyapti. Senga aytganda qo'shnini itini ham olaylik deb. Itingiz sizni quchoqlab turib himoya qilyapti. It aytyapti. Xo'jayin, siz ham qo'rqsangiz, men ham qo'rqyapman. Manimcha, hammasi itni tilidan bo'lsa kerak. Kuchuk aytyapti, ko'chaga chiqsang maza bo'ladi deganingiz mazam bo'lmayapti-ku. It kelishib olaylik, odamlardan man, itlardan san himoya qilasan mani. Voy, it xo'jayin, ikkalamizga bitta it olaylik.